Chaq. Nima qilyapsiz bu yerda? Nimaga keldingiz? Voy. Voy, nimaga keldingiz? Hozir adam ko'rsalar sizni o'ldiradilar. Endi bo'lajak kuyovchalarni o'ldirib yubormasalar kerak. Boring, keting. Nima deyapsan? Daladan kiyovman loyga botib. Nima daladan kiyovsiz? Yo'l bor-ku bu yerda. Ha? Hali yo'l bormi? Ada, Adela, nima qilay? Nima qilay? boring, yashiring, keting. Ay, nima bu joy? Nima edi u, qizim? Tulki Voy. dalada yuribdi. Tulki. Ada, Mana, qayoqqa qochdi? Ha? otmang ada. Panikami? Ada, iltimos. Nima bo'ldi? Tegdimi? Ha? Tegdimi? Voy, bechora tulki. Qayoqqa ketdi? Ada, ada. Otmang, iltimos, uni sevgani bordim. Voy, qanaqa sevgani qochdi? Shu kerakmi menga? Ana, tegdimi? Tegdimi? Bilmadim. Hujraga kirib iltimos, ketdi, ada. qochdi. Voy, qani, tegdimi? Tegdimi? Ye, ye. Kim bo'ldi bu? Kim bo'lsa ham jasoratli bola ekan. Tulkini ishlab berdi-ya bizaga. Voy, молодец. Qani bu yoqqa kel. Necha yildan beri usholmayotgandim. Teringga somon tiqaman. Hamma tovuqlarimni yeb ketding sen. Qani endi o'zing. Qizim bo'lsa shunga berardim. Har bitta tovuq uchun bitta-bitta so'rab olaman. Mo'min aka, tulkini qayerdan topdingiz? Bilmadim. Bunaqa payt tug'arkansan.